Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, mana biz navbatdagi ishimizni o'rnatib oldik. Eshiklarimiz shatlanka modelda bo'lgan. Derazani ham shatlankali qilib berdik. Mana komplet. Bu yakka qanot eshigimiz. Bu mehmonxonaning eshigi, gazarli eshigi. O'ta ideal holatda chiqdi. Zamolar, magneziyam, orqa tomoniga ham apshipkalarini qilib berilgan. Cho'qlariga alohida e'tibor berasizlar daburlarni mana. Eshigimiz o'g'ir chiqqan hisobiga oshig'ini to'ttadan qilib berdi. Uzoq yil sifatli xizmat qilib beradi. Inshaalloh men ochib berishdan. Uchtasini ham orqa tomoniga apshipkalarni qilib berilgan.